Malonga sozlagin. Sen klavishingni malonga sozlagin. Qanchal? Mana, lami? La, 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 la. Men qaysini cholyapman hozir? Reyni aytyapsan sen. Ha, men redan cholyapman. Redan. Endichi, Ola. tayyormisan? Давай. Yoz ketdik. Olcha gulli bodom, to'kilinaki modom, dodam shina choyxo'ra. To'g'ri ketdimi? Mana shu yerda noto'g'ri. Nimaga фальш qilyapsan? Mana shu yerda фальш qilyapsan. Qachon фальш? Hozir aytding mana dodomdan noto'g'ri. Dodom. Yaqin. Dodom, Uloqtir, uzoqqa tayla, tayla. Dodom. dodom, Yana uzoqroq, yana uzoqroq. Yo'llar yaqin. Dodom. dodom. Ketdik. Olcha gulli. Olcha gulli bodom, to'kilinaki dodom, dodom shina choyxo'ra. Yaxshimi? E, nimaga bu qo'shiqga ketdingiz? Ha, eshitmadingmi? Ana Bahrom Nazar mana shu qo'shiqda kim challenge qilib video olsa, zo'r просмотр bo'lsa, qiziq bo'lsa, $1,5 ming pul beryapti. Ulega dedimi? Ha, qasam ishlaydi. Ha, unda beradi, beradi. Mana shu 1,5 mingda olamiz, kimda yaxshi klip olamiz. Aka- Quloq solsangiz bor, просмотр zo'r bo'lsa bo'ldi ekan, qiziq bo'lsa. Keyin shu qo'shiqdan aqlaylik. I Dodoshina choyxo'ra. Dodam, dodam. Akalar, hormanglar. Assalomu alaykum. Charchamadinglarmi? Studiya bo'shab qoldim. Biz ham Ey navbat jiyan, qilsak. chiqib tur, iltimos, chiqib tur, bor, Bahrom Nazarov tashlasini yozyapmiz. Ketdik. I dodam kuni choyxona. Kallang joydam seni. Ha? Ha, Bahrom Nazarov o'zi-ku shu. I, shumi? Ha? Borabki. Aka, biz sizga klip olyapmiz. 1,5 mingni bering. Aziz do'stlar, challengeimiz bir oy davom etadi. Videoyingizda bizni Olicha gulli bodom qo'shig'imiz qatnashgan bo'lishi kerak va juda ham qiziqarli videolarni bizni sahifamizda соавтор qilib belgilasanglar, biz muntazam qo'yib boramiz. Xudo xohlasa 24-iyul kuni g'oliblarni aniqlaymiz. Haqiqatdan yutgan odamga, просмотр eng ko'p bo'lgan odamga shaxsan o'zim $1,5 ming topshiraman. Hammaga omad tilayman. Sog' bo'linglar.